Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan mamboskinlarni qanday qilib vasiyaniga olishni va mash sovg'alarini esa qanday qilib bepulga qo'lga kiritishni mana shu video roligimizda sizlarga batafsil ko'rsatib o'tib ketamiz. Undan oldin mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Agar yangi yilgacha kanalimizdagi obunachilar soni 60 mingtaga yetsa, men juda ham xursand bo'lardim. Shuning uchun do'stim, mana shu videomizga bitta like bosib, shunda videomiz pastidagi obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysak, bizni hech nima ketmaydi. Xo'sh do'stlar, videoga qaytsak, biz bu skinlarni bepulga qanday qilib passiyaniga qo'lga kirishimiz mumkin. Buning uchun biz dekabr oyida qo'shilgan yangi sabitchalarga kirishimiz kerak bo'ladi. U sabitcha unchalik qiyin emas. Esingizda bo'lsa, o'tgan galgi videolarimizda bu skinlarni qanday qilib bepulga passiyaniga qo'lga kirishimizni hammasini sizlarga batafsil ko'rsatib o'tib ketgan edik. Lekin jigarlarim, biz 500 ta jetonchani evaziga mana shu skinlardan faqatgina bittasini qo'lga kirishimiz mumkin edi. Lekin endi bu sabitchada yangi missiyalari bizlarga taqdim etildi. Endi biz bu missiyalarni etapma-etap bajarish orqali mana shu skinlarni xohlaganimizni o'zimizning inventarimizga qo'shib qo'yish imkoniyati tug'iladi. Buning uchun biz e-sports bo'limiga kiramiz va e-sports bo'limida biz onlayn turnir tomosha qilganimiz yoki bo'lmasam stream tomosha qilganimiz uchun bizga mana shu jetonchadan avvalgidek bitta emas, balki ikki barobardan bizlarga taqdim etyapti. Eslatib o'taman, mana shu etapda 12 minut vaqt sarflab o'tirganimiz uchun bizlarga mana shu 5 ta kesishani taqdim etadi. Va bu kesishlarning ichida qo'shimcha bizlarga jeton taqdim etiladi va biz bu jetonlarni 5000 dona yig'ib, videomiz boshida sizlarga ko'rsatgan skin vasiyatlarimizni bepulga qo'lga kirish imkoniyati bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar, bugunga chiqargan video roligimiz sizlarga yoqdimi? Agar video roligimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, shunda kanalimizga obuna bo'lib, kelasi videolarimizda kuchingizni maslahat berib qolaman. Mayli do'stlar, bugunga sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, Kokoya PUBG kanali sizlarga sog'lik salomatlik tilaydi.